Davlatimiz rahbari Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bilan konstruktiv muloqot, faol almashinuvlar, ochiq va samarali hamkorlik yo'lga qo'yilganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Byuro ekspertlari milliy saylov tizimini modernizatsiya qilishda, shu jumladan mamlakatimiz saylov kodeksini ishlab chiqishda ishtirok etgan. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi missiyasi joriy yil 30-aprel kuni bo'lib o'tgan konstitutsiya bo'yicha referendumni kuzatishda ham qatnashgan edi. Uchrashuvda umumxalq ovoz berish jarayonini xalqaro standartlarga muvofiq o'tkazishning turli jihatlari yuzasidan atroflicha fikr almashildi. Demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi missiyasi rahbari Ursula Gaychik yangi O'zbekistondagi ortga qaytmas demokratik yangilanishlar va ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni yanada chuqurlashtirish jarayonlarini qo'llab-quvvatladi. Mamlakatimizda shaffof hamda adolatli saylov o'tkazish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar qayd etildi. Biz prezident bilan ochiq muzokaralar olib bordik. Aytish joiz, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining kuzatuvchilar missiyasi O'zbekistonda 11 marta faoliyat olib bormoqda. Shu bois O'zbekistonda keng jamoatchilik ushbu byuro faoliyati va saylovlar jarayonidagi ishtiroki bilan yaxshi tanish. Biz mamlakatda davom etayotgan islohotlar jarayoni bilan ham yaqindan tanishib chiqqanmiz. Bu borada o'z munosabatimizni ham bildirganmiz. Muzokaralarda nafaqat saylov kuni bilan bog'liq masalalar, balki O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ijtimoiy, iqtisodiy, ta'lim sohalaridagi islohotlarning ahamiyati haqida ham fikr almashdik. Qolaversa, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlik aloqalariga ham alohida to'xtalib o'tdik. Rejaga ko'ra, ro'parosi bir haftadan so'ng, ya'ni kelgusi dushanba kuni matbuot anjumani o'tkazamiz. Saylov jarayonidagi kuzatuvlarimiz asosida statistika va tahlilga boy bo'lgan yakuniy xulosalarimizni ushbu matbuot anjumanida e'lon qilamiz. Bu hafta nomzodlar uchun muhim davr hisoblanadi. Prezident matbuot xizmatining xabar berishicha, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Hindiston Respublikasi Bosh vaziri Narendra Modining taklifiga binoan 4-iyul kuni Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlarining video anjuman shaklida o'tadigan navbatdagi majlisida ishtirok etadi. Summit kun tartibiga muvofiq Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada mustahkamlash, tashkilot faoliyatini kengaytirish va takomillashtirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqiladi. Uchrashuv yakunida Shanghay hamkorlik tashkiloti davlatlari rahbarlari tomonidan iqtisodiy hamkorlik, raqamli transformatsiya, mintaqaviy xavfsizlikni ta'minlash, madaniy-gumanitar soha va boshqa ustuvor yo'nalishlar bo'yicha bir qator qarorlar qabul qilinishi kutilmoqda.